Shu videoda do'stlar, Koreyada shu Pogonso degan joy bor, ya'ni Health Center deyiladi. Ya'ni juda ham arzon va davlatniki, juda ham katta bo'ladi. Hamma shaharlarda Pogonso degan joylar bor. Sizga birorta shu hujjat kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni shu tibbiy qanaqadir hujjat kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'pchilik Koreyada chet elliklar ham mana shu Pogonsoga borishadi. Hozir o'sha farzandlarimni vaksina, Koreyada vaksina olganlik qog'ozini onlayn olib bo'lmaganligi uchun, chunki hozir bir oycha oldin ular O'zbekistonga ketishgan edi va agar bir oydan o'tgan bo'ladigan bo'lsa, odatda onlayn olib bo'lmas ekan. Shuning uchun men hozir Pogonsoga ketyapman do'stlar. Sizlarga ko'rsatishga harakat qilaman. Jarayon qanaqa bo'ladi, Pogonso qanaqa ko'rinishda va bu hujjat qanday qilib olinadi. Shu to'g'risida qisqacha bugungi vlog bo'ladi. Videoni oxirigacha kuzatib boringlar do'stlar. Ketdik bo'lmasa. Mana hozir avtobus kutyapman. Mana avtobusni ko'rib turibsizlar, juda ham zo'r va mana qanaqa avtobuslar bor, hammasini ko'rsatib qo'yibdi. Hozir avtobus ketsa, mana shu yerdan avtobusga chiqib boramiz. Bu yerdan taxminan hozir 5 minutlik yo'lda joylashgan Pogonso. Bu yoqda juda katta tashkilotlar bor ekan mana. Mana bu yerda katta shopping center ham bor. NC deb nomlangan. Bu hozir Seulda Korogu tuman hisoblanadi. Seulda markazi deb tushunsanglar ham bo'ladi do'stlar. Shu 66-13 ko'rayotgan bo'lsanglar, 66-13 avtobus kelish kerak. Shu avtobusga chiqib ketaman. Hozir tez orada kelib qolish kerak do'stlar. Ko'pchilik o'ylab qolgan bo'lishi mumkin, nima kerak o'zi bu hujjat. Qisqacha aytadigan bo'lsam, shu farzandlaringiz O'zbekistonga qaytadigan bo'lsa, meni bolalarim hali bog'cha yoshidagi bolalar, O'zbekistonda bog'cha bermoqchi edik va Koreyada qanaqa vaksinalar olgan, shu to'g'risida hujjat kerak bo'lar ekan. Shuning uchun mana shu vaksinalar to'g'risida ma'lumotni olgani Pogonsoga qarab ketyapman. Shunaqa gap. Mana avtobusga ham o'tirib oldik. Do'stlar, hozir kontent olaman deb avtobusda bittasidan o'tib ketgan ekanman. Shuning uchun hozir orqaga qaytib boryapman do'stlar. Hozir sizlarga tabiatdan ko'rsatib ketaman. Velosipedlarda terilib turishini qarang, juda ham chiroyli bo'lib terilib turibdi. O'sha tangachani tiqib ishlatsangiz bo'laveradi. Prilojenasi bor menimcha, tangacha emas, shu prilojenasini. Mana bu yerda narxlarda ham qanday qilib ishlatish mumkin, hamma narsani yozib qo'yib qaranglar. Juda ham chiroyli. Va ko'chalar juda ham toza, mana ko'rib turganlaringizdan mana bu yerda to'sog'anni qo'yibdi, ya'ni kutubxona ham bor ekan. Tabiat juda ham toza, go'zal, mana ko'chalar, atroflar. Mevali daraxtlar odatda ekishmaydi Koreyada ko'chaga. Shuning uchun mana ko'chalar toza turadi. Qaranglar, juda ham top-toza. Bunaqa ko'chalarda yurganingizdan keyin baxtli dilingiz yayraydi do'stlar. Mana buni qaranglar. Kattaligini. Soya salqin. Yo'lda bir tomoniga o'tish uchun ham kichkinagina mana sharoitcha qilib qo'yishgan ekan. Soyasi yaxshi tushib turadi. Shunaqa narsalarni O'zbekistonda ko'proq joylarga o'rnatish kerak, ko'paytirish kerak emas. Ko'chalarda tozaligiga alohida baho berish kerak. Do'stlar, ma'lumot o'rinda yana bitta narsani aytib ketay. Shu GKS degan programmani eshitgan bo'lsangiz kerak, Koreyaga 100% grant, davlat dasturi hisoblanadi, davlat programmasi, stipendiya dasturi hisoblanadi. Bakalavrga hozir qabuli boshlanayotgan ekan. GKS, shu internetga GKS 2026 mi, 2027 mi yozsangiz, bakalavrga chiqib keladi. Men saytini mana shu yerda qoldiraman. 100% o'qish hisoblanadi, 100% kontraktga to'lab beriladi. 1 yil koreys tilini o'rganasizlar va 4 yil bakalavrda o'qiysizlar. Mana shu GKS ga qiziq ko'ringlar. O'zim GKS programmasini magistraturasi bilan Koreyaga kelganman. Hozirda esa tez orada bakalavrga grant dasturi ochilyapti, albatta qiziq ko'ringlar. Yana bitta bekatcha. Juda ham zo'r, chiroyli ekan, ixchamgina qilib qurib qo'yishgan ekan. Zo'r. Mana do'stlar, Pogonsoga ham yetib keldim. Mana bu yerga koreychani bilsanglar, Kuro Pogonso deb qo'yibdi. Oldida mana bu shopping center, ya'ni mahalla guzari ham bor ekan. Mana shu hozir Pogonsoga kirib o'zimizga kerakli hujjatni, ya'ni o'sha vaksina qog'ozini, farzandlari vaksina qog'ozini
olib olamiz do'stlar. Mana bu narsaga ham hozir yo'lda ko'zim tushib qoldi. Shu eski kiyimlar bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerga tashlab yuborsanglar bo'ladi mana. Kiyim-kechak, bu yerda har xil eski kiyimlar, oyoq kiyim, eski yoki eski sumkalar, shunaqa narsalar bo'lsa, tashlashinglar kerak bo'ladi. Nimalar tashlash mumkin emas? Mana bu yerda yozib qo'yibdi, yostiq, shunaqa narsalarni tashlash mumkin emas ekan. Atrofsilarga ko'rsataman. Juda ham chiroyli. Havo lekin juda ham issiq, quyosh ko'rmagani bilan juda ham dim issiq bo'layapti havo. O'zbekistonda quruq issiq bilasizlar o'zingizlar. Do'stlar, mana nihoyat vaksina qog'ozini eng qizig'i 5 minutda oldim. 11:55 da yetib kelgan edim. 12 da obedga chiqish kerak edi. 5 daqiqada tayyorlab berish. Juda ham tezkor. Koreyada mana shu palli degan anaqasi bor. Shu 5 minutdan bularga bizning vaqtimiz hisoblanadi mijozlarda. Shuning uchun ham mana shu 5 minut ichida bizga chiqarib berishdi. Ko'p vaqt olgani yo'q. Shunaqa gap do'stlar, mana pogonso to'g'risida ham bilib oldinglar. Koreyaga kelsanglar, mana shu pogonsolarga baribir ishinglar tushishi mumkin. Juda ham tezkorlik bilan xizmat ko'rsatadigan joylardan biri hisoblanadi. O'zi umuman kasalxonaga boradigan bo'lsangiz, ishingiz juda ham tez hal bo'ladi, ko'p kutib qolmaysiz. Video sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yinglar do'stlar va Koreyaga qiziqqan do'stlarga ham videoni albatta ulashib qo'yinglar. Sog' bo'linglar do'stlar.